Assalomu alaykum hurmatli ishtirokchilar. E'tiboringizga birinchi darsimizni havola qilamiz. Darsga kirishdan avval qisqacha kursimiz haqida zaruriy ba'zi ma'lumotlarni berib o'tishni joiz deb bilaman. Demak, hozirgi kursimiz bir oy uchun mo'ljallangan va bu bir oy davomida sizlar o'qishni, yozishni bazı bir muloqot uchun zarur bo'lgan so'zlarni demak o'rganasizlar. Va ayniqsa bunga e'tibor berish kerak. Sof, toza talaffuz qilishga alohida e'tibor qaratamiz. Xo'p, bugungi darsimiz quyidagi reja asosida tashkil topgan. Birinchisi arab alifbosiga qisqacha kirish. İkinci Arab alifbosidagi belgilar, üçüncü birinci ders uchun harflar va ularni qo'shib o'qish texnikasi, to'rtinchi Arab raqamlarining yozilishi. Xabaringiz bor, Arab tili bugungi kunda eng ko'p muloqot qilinadigan tillar qatoriga kiradi. 22 tadan ortiq davlatni rasmiy davlat tili maqomiga ega va boshqa yaqin sharq hududlarida umuman Müslüman dünyasında ko'p qo'llaniladigan, ko'p ishlatiladigan tillardan biri hisoblanadi. Albatta, har qanaqangi tilni o'rganishda o'sha tilni alifbosiga alohida murojaat qilinadi. Biz ham bu taomilga rioya qilgan holatda arab alifbosiga to'xtalamiz. Arab alifbosi 28 ta harfdan iborat. Demak, 28 ta harf demak ekraningizda turgan harflar bular undosh harflardan iborat. Yozuv, ya'ni imlo o'ndan chapga qarab yoziladi, ya'ni bizni yozuv turimizga teskari ravishda o'ndan chapga tomon qarab yoziladi. Va harflar bizningki kabi katta harflar kichik harflarga bo'linmaydi. Ya'ni bu yerda katta harf, bosh harf, kichik harf degan tushunchalar mavjud emas. Bundan tashqari so'zlar bo'g'inga ko'chirib yozilmaydi. Masalan, kitob chizoqcha ning deb alohida ajratib, bo'g'inlab yozish uslubi mavjud emas bu tilda. Demak, 28 ta harf bilan birma-bir tanishtirib o'taman. Demak, birinchi alif, ba, ta, ta, jim, ha, xo, dal, zal, ro, za, sin, shin, sod, vod, po, vo, ayn, oayn, fa, qof, kaf, lam, mim, nun, ha, vav, ya harflar. Odatda alifboni yodlash talab qilinadi, lekin fikrimcha dastlabki darsda yo'q 28 ta harfni, notanish 28 ta harfni yodlash maqsadga muvofiq emas. Lekin tasavvur hosil qilish uchun bir ko'rib qo'ysa, bu foydadan xoli qilmaydi, lekin bu yodlash uchun emas. Demak, keyingi rejamiz Arab alifbosi belgilari haqida to'xtalib o'tishimiz kerak. Arab alifbosi belgilari. Belgilar ko'plab belgilar mavjud. Bugungi dars uchun mo'ljallangan 4 ta belgi haqida alohida to'xtalib o'tamiz. Bu birinchi belgi zamma deb nomlanadi. Zamma belgisi, demak, harf ustiga yoziluvchi mana bu belgi, mana bu belgi u tovushini bildiradi. Ya'ni 28 ta harfdan tashqari yana 3 ta unli harf aniqrog'i tovush mavjud ekanligini hisobga olish kerak. Demak, virgulsimon ushbu belgi u tovushini bildiradi va nomi zamma deb atalgan. Ikkinchi belgimiz fatha deb nomlangan. Bu ham harf ustiga yoziladi. Mana bu shakldagi, demak, chiziqchadan iborat. Bu, demak, a tovushini ifodalaydi. Demak, fatha a tovushini ifodalaydi. Uchinchi, demak, belgimiz kasra.
harf ostiga yoziluvchi mana bu belgi harfni ostiga yoziladi i tovushini bildiradi. Demak kasra mana bunday belgi harf ostiga chiziluvchi bu belgi demak i tovushini ifoda etadi. Bundan tashqari yana sukun deb nomlangan belgi ham bor. Bu belgi demak harf ustida yoki ostida zamma, fatha, kasra belgilari mavjud bo'lmagan holda, demak harfdan keyin unli tovush ishlatilmaganda sukun belgisi qo'yiladi. Sukun belgisi mana eslab qolish juda ham oson. 0 ga o'xshaydi bu belgi. Demak, bu harfdan keyin unli tovush mavjud emas degan ma'noni ifoda qiladi. Xo'p, ana shu 28 harfdan biri haqida to'xtalamiz. Ro harfi. Sizlar yaxshi bilasizlar, harflar alifbodagi nomi o'zgacha bo'lishi mumkin, talaffuzi o'zgacha bo'lishi mumkin. Masalan, ingliz tilidan yorqin bir misol keltirish mumkin. W deb aytadigan demak harf mavjud, lekin u talaffuzda V deb talaffuz qilinadi. Yoki Z deb nomlangan demak harf talaffuzda Z deb talaffuz qilinadi. Xuddi shu kabi ro harfi alifboda ro deb talaffuz qilinadi, ya'ni nomi ro harfi demak talaffuzda r deb to'xtalamiz. Bu yerda belgilar bilan qo'shib yozilgan ro harfi, uni ustida sukun. E'tibor beramiz, avval harfni o'qib olamiz va keyin uni ostida yoki ustida mavjud bo'lgan belgilarga e'tibor qaratamiz. Ro harfi demak r va uni ustida sukun. R r. Ikkinchisi demak, ro harfi ustida zamma belgisi barobar bo'ladi ruga. Demak, bu ru deb o'qiladi. Avval harfni o'qiymiz, keyin uni ustidagi belgisini o'qiymiz. Ru. Uchinchi ro harfi va ustida fatha belgisi ra. Shu o'rinda e'tibor berish kerak. Demak, bu aslida ro deb talaffuz qilinadi. Oramizda demak arab alifbosidan ozgina xabardor bo'lgan odamlar aytishi mumkin, bu ra emas, ro. To'g'ri, bu ro harfi, lekin yangi boshlagan odamlarni chalg'itmaslik uchun ba'zi bir o'rinda a, ba'zi bir o'rinda o deb murakkablashtirmaslik uchun, osonlashtirish uchun demak bu o'rinda hozirchalik ra deb talaffuz qilsak demak bo'ladi. Keyingisi ro harfi va kasra belgisi, demak ri, r, i, ri deb o'qiladi. Yozish haqida ham ozgina to'xtalib o'tamiz. Demak, har bir harfni demak o'zini o'lchami mavjud. Biz o'sha xat daftari uchun katak daftarini tanlasak maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki o'sha o'lchamlarni aniq bilib olamiz. Masalan, ro harfi uchun bir katak yetarli. Bir katakni ichiga yozishimiz mumkin ro harfini. E'tibor beramiz. Demak, imkon qadar harfni sindirmasdan, ya'ni siniq chiziq hosil qilmasdan, yarim aylana shakliga keltirib yozamiz. Demak, bu r harfi bo'ladi. Keyingisi, demak, 28 ta unli undosh harfdan tashqari 3 ta unli tovush ham mavjud. Bular quyidagilar. Demak, alif belgisi, alif harfi va ustida zamma, ya'ni u tovushi. İkincisi A demek harfi, fatha bor. Üçüncüsü kasrali çizgiye ege bulgen I harfi demek A, I, A, U, A, I harfları demek ekranınızı görün turibdi. Ana endi imkon qadar qo'shib o'qishga harakat qilamiz. Demek avval harfni o'qib olamiz. R, keyin harakat, ya'ni belgisini o'qiymiz. Va natijada ra tovush hosil bo'ladi. Yana harfni o'qiymiz, r va belgisini o'qiymiz, i, ri tovushi hosil bo'ladi. R harfi va ustida u demak zamma belgisi, ru tovushi hosil bo'ldi. Ana endi ikkita harfni bir-biriga qo'shib o'qib ko'ramiz. Demak, o'ngdan chap tomonga qarab o'qiyapmiz. Birinchi demak a harfi turibdi. Keyingisi r, ar va
R'nin üstüde sukun. R deb tarafi sukunlanadi. R deb tarafi sukunlanadi. Keyingisi, demak, o'ng tomondan chap tomonga qarab o'qiyapmiz. Birinchi i harfini ko'ryapmiz. Mana bu chiziqcha, ostida kasra belgisi i, r, ir deb o'qiladi. Uchinchisi, demak, zamma va r harflari, demak, u, r deb o'qiladi. Demak, shu zaylda o'qiymiz. Keyingi harfimiz, demak, za deb nomlanadi, za harfi. Ra harfiga juda ham o'xshab ketadi va buni farqli tomoni ustida bir nuqtasi mavjud. O'qiymiz. Z A za, Z I zi, Z U zu. Za, zi, zu. Demak, qo'shib o'qishni davom ettiramiz. A Z bu yerda to'q rang bilan belgilangan bu belgi sukun belgisi. Az, az, az. Keyingisi i, z. Va ustida sukun turibdi. Z ustida, demak, is. U, z. Uz. Z, a, r, sukun. Z, a, r, sukun. Zar. Z, kasra, i, r, sukun. Z, i, r. Zir. Z, zamma. R sukun. Zur. Z u r zur. I is ru. Is ru. Is ru. U z sukun. R u. Uz ru. Uz ru. Oxirgi demak so'zimiz u r z u urzu urzu deb o'qiladi. Keyingi harf mim. Avvalgi ikki harf, ya'ni za harfi va ro harflari e'tibor bergan bo'lsangiz, keyingisiga qo'shilmasdan yoziladi. Keyingisiga ulanmasdan yoziladi. Lekin mimning mim harfi, ya'ni m harfining farqli tomoni buning uch xil ko'rinishi bor. Demak, so'z boshida, demak, bu shakli so'z boshida turgan shakli, ya'ni so'z mi harfidan, mim harfidan boshlanganda mana bu shaklda, demak, yoziladi. Bu yerda so'z o'rtasidagi shakli va so'z oxiridagi shakli mana bunday chiziq, demak, ostida chiziq ostiga yoziladi. Hop, o'qiymiz. Avval harf o'qiymiz. M, keyin belgisi. A, ma, m, kasra, mi, m, zamma, mu deb o'qiladi. O'qiymiz. Demak, am, i, m, im, u, m, m, u, r. Mana bu yerda r harfi bilan, demak, ra harfi bilan mim harfi qo'shilyapti, bir-biriga ulanayotgan qismi. Demak, m, u, r, mur, mur deb o'qiladi. Keyingisi m, u, z, muz. Muz. M, uz, muz. Keyingisi, mana ro harfi mim harfiga qo'shilmayapti, ulanmasdan yozilyapti. R, u, m, rum. Rum. U, mi, ro. U, m, i, r, o. Umira. A, m, sukun. R, u. Amru. Amru. Imru. Imru. Ramzu. Ramzu. Irmi. Ir. R'ning ustida sukun bor, ko'ryapsizlar. Irmi. Keyingi qismi. Ram. Ram. Demak, mim roga ulanayotgan qismi. Mim ustida sukun bor. Keyingi qismi, demak, keyingi harfga qo'l beradi. Mana ulanayotgan qismi mana bu yerda. Ram, ram. Zam, zam. Yani mim bilan z ulanayapti. Z mimga qo'l bermayapti. Demak, zam, zam. Zam, zam. Oxirgi so'z. A, r, z, fatha, mim. Arzam. Arzam.
deb o'qiladi. Keyingi, demak, navbatdagi harfimiz ta harfi. Alifbodagi nomi ta. Talaffuzda ta, t deb talaffuz qilamiz. Bu so'z boshdagi shakli, mana ustida 2 nuqtasi bor. Satr ustida yoziladi. Demak, chizig'dan pastga tushib ketmaydi. Bu so'z boshidagi shakli ta, u so'z o'rtasidagi shakli ti, bu so'z oxiridagi shakli mana qo'li uzunroq bo'lib yoziladi. Nakta, ti, tu deb talaffuz qilinadi. Endi qo'shib o'qiymiz. Demak, birinchi harfimiz mim harfi, yuqorisida fatha, mana bu yerda mim bilan t ulanib yozilyapti. Mat, m, i yana ulanyapti t harfiga. Mit, m, ut yana ulanyapti. Xuddi shuna chizgi bilan mut. Keyingisi ta, bu yerda mim harfi. Ta, ma, r, tamar, tamar. Demak, bular hammasi uchala so'z ham qo'shilib yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Ta, mar. Keyingisi tarif, tarif. Zur, ta, zur, ta. Amar, ti, amar, ti. Xo'p. Amar, ti. Maror, tu, maror, tu. U, mi, u, mi, r, sukun, t, u. U, mir, tu, u, mir, tu. Keyingisi a, ma, rot. A, m, yuqori qismida demak fatha, a, a, m, a ulanyapti r harfiga, qo'l beryapti. A, ma, r dan keyin yana a, demak tovushi mavjud, ya'ni fatha bor. Amarot. T harfini ustida esa sukun bor. Amarot. U, m, i, r, t, uma. Umirtum. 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 Demak, har bir harfga e'tibor beramiz. Har bir harfda u yoki bu belgi mavjud bo'ladi. Fatha, zamma, kasra. Agar zamma, fatha, kasra demak belgilari mavjud bo'lmagan holda, unda sukun mavjud bo'ladi. Har bittasiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Marortum. Mana mim harfining ustida demak fatha, ro harfining ustida fatha, ro keyingi ro harfining ustida sukun, t harfining ustida demak zamma, mim harfining ustida sukun turibdi. Va qo'shib o'qiymiz. Harf belgi, keyingi harf belgisi, keyingi harf belgisi, keyingi. Ana shu zaylda, shu tartibda o'qishimiz kerak bo'ladi. Marortum, marortum. Keyingisi murirtum, murirtum deb o'qiladi. Endi arab raqamlari bilan tanishamiz. Demak, yodingizda bo'lsa, bizga maktabda o'qitilardi. Demak, ikki xil raqamlar borligi haqida. Birinchi raqamlar demak, rim raqamlari bo'lardi. Ularning o'ziga xos yozuv shakli bor va hozirgi kunda demak, iste'molda bo'lgan raqamlarimiz arab raqamlari deb yuritiladi. Bu bekorga emas. Demak, asli hozirgi kunda arab raqamlari deb ishlatiladigan bu raqamlarni asli demak, arablarga xos ekanligi ma'lum bo'ladi. Bir chekkadan demak, ko'rib chiqamiz. 0 raqami bir nuqta bilan ifoda qilinadi. E'tibor beringlar, bu nuqta chiziq ustiga yoki yuqori qismiga emas, aynan markazga, o'rtaga qo'yiladi. 0. 1 ana bunday shaklda yoziladi. 2 3 demak 3 ta, demak 2 ta ilmog'i bo'lar ekan, qaranglar. 2 ta ilmog'i 3. 4 raqami 5 demak tomchiga ham o'xshatishadi ba'zilar. 6 2 bilan 6 ni farqlash kerak. Demak 2 demak o'ng tomonga demak ilmog'i qarab turgan bo'lsa, 6 chap tomonga ilmog'i qarab turganligini ko'rishimiz mumkin. 7 8 demak 7 ga teskari shaklda yozilgan 8. Buni ham demak qandaydir ishoralar bilan ramziy bir ishoralar bilan xotiramizga saqlab qo'ysak juda yaxshi bo'ladi. 9 juda ham 9 ga o'xshab ketadi va
10 rakamı demek. Tartıp bu yerde 10'dan çarpıya karab yazılmıyor. Demek bu yerde kandı bulursun de. Demek itibar veriyle 1 ve 0 10 buladı. Arap dilinden kuduştaka Arap rakamları ham aynı şuna şekilde yazıladı. 1 ve 0 10. 0 ve 1 kıb yazılmıyor. Bunu itibar veriş gerek. 1 ve 0 yazıladı. Ve 0'ını ham yana kaytarıp etemem. O şey merkezde yazıladı. 22 ve 0 3 ve 0 şu tartıpta 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 şu zeyli yazıladı. Yazı var şeyler mümkün. Hop. 100 rakamı 1 ve 2 tane nokta. Demek 2 tane 0, 100, 200, 300. Demek 4 tane sonlar 1000. Mesela 1985 yıl. Misal tarikası yazıyamız. 1985 yıl. Kadar 985. 2020 yıl. Yani şu üzerinde yazıladı. Sıxan hareketi kurin, yazıp kurin. Misal tarikası da aile azalarınızın tuğulgen yılı ve yaşını yazışınız mümkün buladı. Demek bu oranda demek 4 xonali rakamlar yazılış mümkün ve 2 xonali rakamlar yazılır. Hop. Ozaki suhbatga to'xtalib o'tamiz. Demak, bevosita 3-chi qismimizga o'tamiz darsimizni. Tanishuv suhbati deb nomladik bu darsimizni. Qizil bilan belgiladik. Mana ana ismi, ya'ni o'zini tanishtirish lozim bo'ladi. Ana ismi, mening ismim. Tarjimasini ham yozib qo'yganmiz. Ana ismi, mening ismim. Misol tariqasida ana ismi Davron. Ana ismi Davron. Takrorlashingiz mumkin. Ana ismi Davron. Har kim o'zining ismini qo'yib takrorlaydi. Demak, tarjimasi mening ismim Davron bo'ladi. Ma ismuk, ma ismuk. Arab tilida jinslar mavjud, ya'ni rodlar mavjud. Jenski rod, mujskiy rod. Lekin oxiridagi, demak, talaffuzi, akanchaniyasini tushirib qoldiramiz hozirchalik. Aslida bu masmuka yoki masmuki tarzida, demak, yoziladi va o'qilish ham mumkin, lekin masmuk deb to'xtatilsa, ya'ni shu zaylda talaffuz qilinsa xato bo'lmaydi. Masmuk, demak, sening isming nima? Erkak kishidan yoki ayol kishidan so'ralganda ham ma ismuk, masmuk tarzida so'rash mumkin. Demak, sening isming nima? Keyingisi kayfa haluk? Kayfa haluk? Ishlaring qalay? Deb tarjima qildik, demak, hol ahvol so'rashish ma'nosidagi bu so'z va javob tariqasida ana bixoyr, ana bixoyr, shukron. Men yaxshiman, rahmat degan ma'noni ifoda qiladi. Ana bixoyr, shukron, men yaxshiman, rahmat. Hop, oxirgi, demak, bugungi darsimiz uchun mo'ljallangan so'zimiz ma'assalama, ya'ni xayr. Ma'assalama xayr degan ma'noni bildiradi. Ma'assalama xayr. Shuning bilan bugungi qisqacha darsimizni demak tugatamiz. Darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Shukron li ihtimamikum.